Abdulla Qurbonovning litsenziyasi tugatildi. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda xonanda Jahongir Otajonovning chiqargan videosiga haqoratomuz tarzda o'z munosabatini yo'llagan xonanda Abdulla Qurbonov tomonidan san'atkor odobiga to'g'ri kelmaydigan noo'rin so'zlar orqali Muborak Ro'zi Ramazon oyida keng ommaning g'ashiga tegish hollari kuzatildi. Abdulla Qurbonovning ijtimoiy tarmoqlardagi ketma-ket chiqargan bunday nomaqbul audio videolari o'z navbatida yoshlar orasida va jamoatchilik o'rtasida salbiy fikr uyg'otmasdan qolmadi hamda noroziliklarga sabab bo'ldi. O'zbekkonsert xabariga ko'ra, yuqoridagi holatlar bo'yicha xonandaga bir necha marotaba ushbu noo'rin munosabatlarni to'xtatish to'g'risida ogohlantirish berilgan. Bunga qaramasdan xonanda tomonidan nojoiz munosabatli fikrlarni keng ommaga tarqatish yana takrorlangan. Shu bois litsenziat Qurbonov bilan tuzilgan litsenziya bitimining 4.2.9 bandida nazarda tutilgan talablar va shartlar muntazam ravishda buzilganligini inobatga olib, faoliyatning ayrim turlarini litsenziyalash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 23-moddasi hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015-yil 9-dekabrdagi 354-son qarorining 1-ilovasi bilan tasdiqlangan nizomning 37-bandiga asoslanib, Abdulla Akbarovich Qurbonov nomiga konsert tomosha faoliyatini amalga oshirish huquqi uchun berilgan litsenziyaning amal qilishi 2019-yil 31-may kunidan tugatildi. Bizning hamkorimiz sog'savdo.ru internet magazini sizlarga Ramazon oyiga bepul dostavka va aksiyalarini e'lon qiladi. Agarda sizda sochta qo'lingizdan muammo bo'ladigan bo'lsa yoki sibirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oq dog'lardan butunlay xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gijja muammosidan bir zumda xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz yoki tez simirib presslaringiz chiqazmoqchi bo'lsangiz, sizlarga sog'savdo.ru internet magazinini tavsiya qilaman. Ekranda ko'rib turgan telefon raqamingiz orqali bemalol telefon qilib zakaz qilishingiz mumkin. Shoshiling, bizda aksiya ketmoqda.